Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana shu xonojinimiz, mana bozorga olib chiqyapmiz. Hozir bozorga tayyorlayapmiz. Bo'yi 1.70 ga yaqin, 1.65 plus. Hali tug'magan. Narxini qancha dedik aka? 60 million bo'lsa, xayri bor. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Nomer qoldiramiz pastda. Ha, o'ta katta. O'ta katta. Orqalari mana men o'zim bo'yim 1.73. 1.73 bo'yim. Turganimda bo'yim bilan barobar bo'lib turibdi. Sigir qilamiz degan akalarga tavsiya etamiz. Ha. Ha. Qisir. Hali qochmagan hali. Tug'magan ham, qochmagan ham hali.